Dostlar, assalomu alaykum hammaga. Sizlar Bekzod Bek Ashurov kanalini kuzatyapsizlar. Mana bugun 7 avgust. Sizlar mana 3 ta akalarimizni egzaminga olib bordik, sertifikatlarni qo'liga topshirdik. Xudo xolasa bir haftadan keyin nasib pravolarni qo'lga oladi. Bu albatta 1000 rubllik prava. Qimmat pravodan emas, bizlardagi arzon pravodan. 1000 rubllik pravodan. Va akalarimizni bir ikki og'iz gapi bor ekan. Chistami, chistamasmi, shuni bemalol aytib qo'yishadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Hayajonlanmang, hayajonlanmang. Bemalol. Mana bugun egzaminga kelib, egzamindan yaxshi o'tdik. Pullari qayerga to'lov bo'ldi, aka? Pullari shu shkolaning 4 raqamiga. Meni kartamga emas, a? Doston aka? Bilaklaringiz bo'lsa, yaxshi, yaxshi. Obunachilari sertifikatlarni hammasi to'ldirdi. 1000 so'mlik prava endi, 1000 so'm. Qayerdan Doston aka? Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan. Beruniydan Doston akamiz. Aka siz? O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyatidan. Surxondaryo. Inoyatullar aka Tojikiston? Tojikiston Tursunzoda, Riga. Rigardan mana bitta ikkinchi akamiz Rigardan. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Albatta 1000 rubllik prava faqat bizda, Bekzod Bek Ashurov kanalida. Biz qimmat prava emas bizda. Bizda original, faqat arzon, xalqning foydasiga kuradigan arzon prava. Sog' bo'linglar.